Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga shirindan shirin pishiriq va salatlarni taqdim etishda davom etamiz. Ushbu pishiriqlarni tayyorlashimizda o'zi bosh qosh bo'lgan Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi Muslima o'quv markazining ustoziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugun esa sizlarga yong'oqli yostiqchalar shirinligini tayyorlashni o'rgatamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 200 gram margarin, 1 piyola mayiz, 1 piyola yong'oq, 3 osh qoshiq qatiq, 3 ta tuxum, 1 piyola shakar va un. Shuningdek 1 piyola kunjut ketadi ustiga sepish uchun. Demak, bismillohni aytib boshlaymiz. Avval 3 piyola unni idishimizga solamiz. Va unga 200 gram margarinni qo'shib, kroshka holatiga keltirib olamiz, ya'ni urvoq holatiga. Buning ichida biz unga vanilin va razraxritilni ham solib olamiz. Bu pechoni juda ham shirin, mazali, albatta sizga yoqadi. Tayyorlanish ham oddiy. 5 gram vanilinni qo'shdik. Endi esa bir osh qoshiqning yarmida, ya'ni yarim osh qoshiq razraxritilni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana mahsulotlarimizni aralashtirib oldik. Endi unga tuxum chaqib qo'shamiz. Bizga 2 donagina tuxumning oqi kerak bo'ladi. Sarig'ini ishlatish uchun olib qo'yamiz, ustiga kerak bo'ladi. 2 ta tuxumni chaqib olamiz. Bularni ham endi yaxshilab aralashtiramiz. O'zi xamirimiz tayyor holatiga kelib qoladi. Shundan so'nggina qatiq qo'shamiz. 3 osh qoshiqqina qatiq ketadi xolos. Agar sizda unning sortiga qarab o'zgarsa, 4-5 osh qoshiq qatiq ham ketishi mumkin. Xolos, xamirimiz qatiq bo'lmagan, yumshoqroq bo'lishi kerak. Bunda ahamiyat bering. Umuman xamir mushlanmaydi. Mushlansa pechoni qattiq bo'lib qoladi. Qo'l bilan michib aralashtiriladi, xolos. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Bizga 3 osh qoshiqqina qattiq kerak bo'ldi, xolos. Ko'rib turganingizdek, xamirimiz tayyor bo'ldi. Mana o'zi. Endi esa xamirimizni 4 bo'lakka bo'lib olamiz. Istasangiz siz ko'proq bo'lakka bo'lishingiz mumkin. O'zingizga qulay bo'lgan usulda kesib bo'lib olasiz. Xamir yoyiladi. Shuni hisobga olgan holda bo'lishingiz mumkin. Hammasini zuvalachalar shakliga keltirib olamiz. Mana zuvalachalarimiz tayyor. Endi ichiga solinadigan nachinkasini tayyorlaymiz. Nachinka uchun 1 piyola shakar. 1 piyoladan sal ko'proq yong'oq. Yong'oq unchalik maydalanmagan 1 piyola mayiz ketadi. Bitta tuxumni chaqib, oqini qo'shamiz, sarig'ini olib qo'yamiz. Sarig'ini pechoniylarni ustiga surtib yuboramiz. Endi esa nachinkani yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu ichiga solinadigan nachinka hisoblanadi. Juda ham to'yimli pechoni bo'ladi. Sababi mayiz va yong'oq odamga quvvat bag'ishlaydi. Mana nachinkamiz ham tayyor bo'ldi. Endi esa xamirni yoyishni boshlaymiz. Zuvolalarni bitta-bitta olib yoyamiz.
yupqa bo'lishi kerak, lekin u darajada yupqa bo'lib ketmasligi kerak. Qalinligi 3-4 mm atrofida bo'lishi kerak. Yaxshilab yoyib olamiz. Mana yoyib oldik. Qirg'oqlarni ham yaxshilab yoyishimiz kerak. Qalin bo'lib qolmasligi kerak. Endi esa gul kesadiganda yaxshilab kesib olamiz. Agar sizda gul shaklida chiqaradigan kesadigan bo'lmasa, pichoqda ham kesib olishingiz mumkin. Bu shunchaki chiroyli shakl berish uchun kesildi xolos. Xamirlarimizni 3 barmoq enligida lentasimon shaklda kesib oldik. Endi esa nachinkasini o'rab olamiz. Sekinlashtirib 3 marotaba ko'rsatganman nachinka o'ralishini, necha marotaba o'ralishini. Nachinkani ko'proq bir osh qoshiqda to'la solish kerak. Shundagina do'mboqqina bo'lib pechoni chiqadi. Marhamat, o'zingiz ko'rib yodingizda saqlab oling. Nachinkani bir osh qoshiqda to'la solib, uchini avval bir tarafga bosib qo'yamiz va so'ngra yana bir tarafga 2 3 va 4-chi marotaba mana o'raldi. 4 marotaba o'rab lentani kesib olamiz. Mana 1-chi yong'oqli yostiqcha tayyor bo'ldi. Hammasini xuddi shu shaklda qilib kesib olamiz. Yana bir bor ko'rsatib o'tyapman. Mana nachinkamiz ko'pgina. Bir tarafini bosib o'rab, keyingi tarafiga qayiramiz. Undan keyin yana bir qayirib, nachinkasi butunlay o'ralib ketishi kerak. Xamirimiz shakarsiz bo'linganligi uchun nachinkani ko'proq solasiz, shunda pechoni juda ham mazali shirin bo'lib chiqadi. Listimizni yog'lamaymiz, unlab olamiz. Farqi yo'q, agar siz boshqa pergament qog'oz solsangiz ham bo'laveradi, yog'lasangiz ham bo'laveradi. Yana bir bor ko'rsatib o'tildi oxirgisi. Mana yong'oqli yostiqchalarimizni listga terib oldik. Endi olib qo'yilgan tuxum sarig'idan ustiga hamma joyiga yaxshilab surkab chiqamiz. Biror joyi qolib ketmasligi kerak. Sababi ustiga kunjut sepiladi, shunda juda chiroyli bo'lib chiqadi. Shuning uchun barcha joyiga tekizishga harakat qiling tuxum sarig'ini. Tuxum sarig'ini surkab oldik, endi ustiga kunjut sepamiz. Ko'p-ko'pdan sepishingiz kerak. Agar uyingizda kunjut bo'lmasa, sepmay qo'yishingiz mumkin. Bu o'zingizning tabingizdan kelib chiqib qilinadi. Kunjut sepsangiz, lekin juda ham chiroyli bo'lib chiqadi. Keyin pechga qo'yilishida shuni aytib o'tmoqchiman. Har kimning pechi har xil. O'zingiz tilini yaxshi tushunasiz, shunga qarab qo'yaverasiz. Biz 150 gradusda 20 minut pishirib oldik. Ustini juda qizartirib olmaysiz, pishsa bo'ldi. Shuni inobatga olgan holda gaz pechiga qo'yasiz. Gazni avval qizdirib olasiz, tepayu pastini yoqib qo'yib pishirib olasiz. Qizigan pechga mana tepayu pasti yoqib qo'yilgan pechonimizni solamiz va yaxshilab pishirib olamiz. Mana pechonilarimiz ham pishib bo'ldi, juda ham chiroyli, mazali. Albatta sizlarga pishirib ko'rishingizni tavsiya etamiz.
mazali, og'izda eriydigan hamda to'yimli bo'lgan pechoni. Kanalimizni kuzating, kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling. Biz esa sizlarga bundan keyin yanada shirin pechonilar pishirishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.